bugün azı tahminen saat 7 yanımladı. Oktepe 15. dom, 15. xonadan dedi. Kani izi ve Madine Banu tok uçlap ot kaldı. Bu ana tepedeki mutasizdelerine ana bir para ağırlıkdan böyle şu narsa. 2 yıl, 3 yıldan beri şu narsa bu için murojaat qilamiz. Hiç kim çağrı görmeyapti hozir. Şu sebeple yani bugün kichkina qizimizni olamdan o'tib qoldilar to'q kuchlar. Mana shu tem urushab qotib qoldi. Mana men bir yog'idan bu yana, bir yog'idan buni urushab qotib qoldim. Mana chunki to'q mana qarang tepiga shundan teyib turibdi. Temirga teyib qolgan edi. Kecha sal kelib surib to'g'irlab ketishdi. MC esa qayoqqa o'tdi? Da, o'sha semiz bola shu yerga keldi mana. Voy. Hormaylar. Assalomu alaykum. Bu endi bo'lishdi. Ben de babi yoma kumgülde gelmeyeceğim. Mahallede güne doğduğunu kimge içi bilmeyen de ben geyit vardı değil mi? Oluyor. Ne işte bala, ne işte kızla, ne işte bala çöyle oluş gereği bu infrastrukturan tok ulaştı. Ben mısımlarına hemen joy joy güyat kızıştın. Ante ıslık kresle de kurtunu ıslıp oturken de, ben bitti 8 yaşar bala kızçayla olup kovatken de, kurup durup, bilip durup, bilip durup, oturuşuyla qay darajada to'g'ri? Bunda o'ylab ko'ringlar, vijdoningiz bormi? Vijdon bormi? Nima qilib hokim bo'lib o'tiribsiz, muhtaram Shayxontohur tumanining hokimi? Men Shayxontohur tumani Massifoq deb 15-domdan xonadonda yashaymiz biz. Shu yerda 5 yildan beri murojaat qilamiz, avariyniy domda yashaymiz. Juda og'ir ahvolda, klapa, oti yo'q, hamma narsa bor. Qaysi tarafini gapirishdi, men hozir hayronman, bilmadim-u. Lekin umumiy olganda avariyniyligini o'zidan tuman hokimiyati, rais hamma biladi, shu yerda hamma biladi. Lekin 5 yildan shu murojaatimizga mana javob ko'rilmadi. Ana buziladi, mana buziladi deb bizga boshida investor topinglar deyshtdi. Investor kelsa endi imzola bermayapti deyshtdi bizga. Qayerga murojaat qilishimiz kerak? Hozir shuni bitta o'tgan simmi 5 yildan beri ko'rilmagan mana mutaxassislarni aybini deb 8 yashar bola dunyodan o'tib ketdi bevaqt. Bola qotib qoldi, kuchli volt ushab bola qotib qolgan. Shu yerda yosh bolalarimiz o'ynaydi hammasi. Kimga qanaqa murojaat qilish kerak? Kim bizani masalamizni yechadi? Shayxontohur bizni Toshkentning qoq kindigidamiz, Toshkent City deyishadi yana. Nima qilaylik? Viloyatda emasmiz biz, shahardamiz, obshijitda turamiz. 30 ta xonadon, 30 ta bo'lsa hammasi ovqat qilgani bitta oshxonaga, bitta hammomga kiradi. Bitta hammom. Qanaqa sanitar gigiyenaga to'g'ri keladi bu? Oila 4 ta bolasi bilan 16 kvadrat metr joyda yashaydi. Yotgan joyda turib, ichib, yeb ichib yotadi. Kim ikkita bolasi bilan, o'g'il qizi bilan, ularni voyaga yetgan katta o'g'il farzandi bor. Kim yotib turadi hozir shaharda? Kim qishloqda ham hech kim shunaqa turmayapti-ku? Hamma u bir tukas anaqa bo'lgan. Obshiy tualet var. Sen o'zingga oldingi eski shahar hokimi 5 yil oldin keldilar desang, o'zingni shu yirova ko'rib oldingmi deydilar? Men o'zimga ravo ko'rmadim. Men o'zim pulim yetganini oldim. Pulni yetganini. Muhit hamma xazar qiladi, obshiy jit deydi. Klapasi bor deydi bolamizdan, o'zimizdan xazar qiladi hamma. Obshiyga borib o'ynamalaring deydi. Obshiyni bolalar bilan o'ynaydi. Qani yuz xotir bo'lsa, hammasi tan olsin, hammasi sizlarda bo'lsa, sizlar ham xazar qilasizlar deydi. Bu yetgan o'g'lim bor. O'rtoqlari bittasi ham kelmaydi. Uyaladi mana shundan. Uyalamiz. Uyalamiz. Obshiy degan nomdan uyalamiz. Tepada ikkinchi etajda tuberkuloz bitta odam bor ekan. Shuni polkinika ham bekitdi. O'shani chaqqan klapalar bizani ham chaqdi. Kim bizga ertaga garantiya beradi qonimizdan infeksiya chiqmaydi deb. Men o'zim onkologiyada yotib chiqdim, lechen olib chiqdim. Kim mendan xabar oldi? Mahalla xabar olmaydi. Mahalla raislari nima? Nimada o'tdi mahalla? Hech narsa qilishmaydi. Bizda mana hech narsa qilishmaydi. Olimxo'jayev mahallasi eski raisimiz hech narsa qilmadilar. Televideniyani chaqirib keldilar-da, kishi ko'ziga syomka qilib kesib tashab, jinchi gapni qo'yib, bitta uyni ko'rsatib bo'ldi. Qani o'shandan keyin televideniya xodimlari nima qilishyapti? Tegishli tashkilotlar nima qilishyapti? Avariyniy uy bu yil zilzila rasa ko'p bo'ldi. Bosib qolsa uyni invalidga kim olib yotamizmi biz? Kechagi masala bo'yicha nima deysizlar? Kechagi masala bo'yicha kecha aytibdi Svetdan xodim, katta xodim kelibdilar-da, aytibdilar-ki, Svet bu Svet qachon tortilgan deydi? Qachon tortilgan? Nima kerak bor? 6 yil oldin men kelganman, 6 yildan beri men murojaat qilaman, hech narsa o'zgarmagan. Qachon tortilgan? Nima ahamiyati bor? Ayting, o'l bo'lgandan keyin nima ahamiyati bor?
Avarini deb turibman, Svetlana. Hammasi kelib yotibdi. Kechiga holat devasiz. Balam shu paytgacha bizni hech kim kelmagan edi, xabar olgan. Daraxtlarni kesishga kelishdi. Daraxtlarni kesib ketgandan keyin o'sha elektr sim pastga tushib qolgan. Ana temir nimaga tegib qolgan uchun bizani qizchamizni o'sha temirni ushlab ana o'shandan to'kirib o'ldi. 8 yashar qiz nima ko'rdi bu dunyoga kelib? Balam eting bilmasdan bolaku borib temir ushlagan o'sha aholida o'ldi. Mani qo'limda o'ldi o'sha bola. Og'zidan burnidan qilib havo berib turgan joyimda mash bola qo'limda o'ldi. Taqqa qaravatdi mani elektrisetli keldi daraxtga kesib ketdi. Bu yerdagi sim bilan kichkina ishi bo'lgani yo'q. Bitta bola o'lish kerakmidi? Mana shuncha payt biz murojaat qildik-da. Hech kim eshitmadi. Avariyniligini tasdiqlab turibdi. Favqulodda holat tasdiqlab ketib bo'lgan. Avariyni uy deb aytib turishibdi-da, shunga chora ko'rishmayapti. Shunchalik bizning davlat qashshomi? Hokimiyatni o'ziga kira olmadim. Shahar hokimiyati mayli. Hokimiyatni o'ziga hokim moldalariga kira olmadim men. Kecha obodonlashtirishdan keldi. Obodonlashtirish. Andijondan bizani dedi obodonlashtirish anaqasini chaqirishdi dedi. Biz hokimiyatda o'tiramiz. 4-sektorga ertaga boring dedi menga. 4-sektorga bormoqchi edim men. Respublikanskiy hamma keladi shu yoqqa dedi. Bola chiqing, eting dardingizni dedilar. Xo'p dedim. Keyin menga aytdim daraxt simiga dedim tushib kelsa shu daraxt singan daraxt dedim. Kimmidir yedi dedim boshiga tushib kelsa mayli yomon niyat qilayotganim yo'q dedim. Bir narsa bo'lsa dedim etmadi demanglar dedim. Shu shamol bo'lgani qancha bor o'sha singani bo'yicha turibdi dedim. Obodonlashtirishga. Obodonlashtirishga. Uni hokimiyat jo'natgan. Uni hokimiyat jo'nat bilmayman o'sha bola Andijondan kelgan bola chaqirtirib berdi olinglar deb. U xodim bo'lsa soat 4 da mani ish vaqtim tugadi deb yig'ishtirib ketdi o'sha tin o'zini ol. Ana ishonmasanglar ko'ringlar turibdi nariga. Qayerdan kelganini bilmaysizlarmi? Bilmayman lekin o'sha kim chaqirtirib bergan? MTS xodiman mana rais taninglar hozir Olimxo'jayev rais kelsalar bilan men ulardan so'radim nimani kimni kutyapsizlar dedim shuna qatsam hozir obodonchilikdan kelishadi daraxt kesishadi dedi kelgan men xo'jayinim keluvdilar aytdim adasi dedim meni qurigan shoxlarni ham eting dedim qattiq shamol bo'lsa dedim bola o'ynaydi boshiga tushib ketsa xudo saqlasin dedim o'lib qolishi mumkin dedim borib gaplashdilar bo'tdi kesdi ishi bo'lmadi qolgan narsamdan sim tushib ketdimi bo'ldi ketvorishdi ular bo'ldi ish vaqti tugadi bugun kelib sipirishdi chiqirdi ketdim aytdim men o'sha bolaga aytdim chaqirtirib bering olib tashlanglar shu daraxtni dedim MTS chaqirgan kecha obodonlashtirishdagi bolaga sim osilib qolgani turbaga tiyib qolganini aytibdilar Bundan ham oldin osilib turuvdi. Yana tegib qolishdi. Yana uni tegandan keyin shu ochilib qolgandi va qizni to'kirdi. Undan oldinga turuvdi daraxtdan deb aytilgan. Svetga chiqsa, hozir anaqa tegishli odamlar boradi, hozir yo'q dedi-da, 3 kundan keyin ham kelmadi. Bor Svetni olmaydi. 8 yoshli qizda aybi yo'q edi-da. Begunoh o'lib ketdi shu qiz. Necha yildan beri mana shu to'kki elektr tokka borib yetishadi. Kelganda ham, MCSdan kelganda ham, JEKdan kelganda ham, hokimiyatdan kelganda ham, mana shu necha marta shu daraxtga osilgan paytda etilgan edi. Tokdan uryapti, tok uryapti deb. Chora ko'ramiz, chora ko'ramiz dedi. Hech qanaqa chorasini ham ko'rishmadi. Keyin oxiri mana kecha kelishibdi, yo'q edim uyda. Trubaga olib turib bir narsa qilishga. O'sha yerda jiyanim o'ynab yurib turib, jiyanimni to'kirib yubordi, o'sha yerda o'lib qoldi 8 yasharlik bu jiyanim. O'ngildan bir gul ochilmagan. O'lgandan keyin hammasi kelib turibdi, o'lmasdan oldin qatta edi bu hokimiyat, hammasi qatta edi. Bitta odam o'lib ketish kerakmi-da shungacha? Toki bir bola o'lmaguncha hech kim qo'tini ko'tarmadi, hech kim qaragani yo'q. Umuman qaramadi. Na mahallasi kelmasin, na boshqasi. Bugun hammasi mahalladagilar hammasi kelib turibdi mana bitgin. Nima foydasi bor bola o'lgandan keyin? Murod aka hamma narsa bo'lgandan keyin svet xodimlari kelib to'g'rilashyapti, yaraga tuz sepgandek. Ishligini tozalab qo'yishyapti. Yo bolani o'lganini bolani tiriltirib qaytarib berishadimi menga? Hech kim qaytarib bermaydi. Pul beringlar. Bizani kuni mahallaga chiqqanimizda bizga faqat JEKdan anaqa JEK anaqasidan eshigimizga 29 million yozib ketgan. 29 million qarz talamasi jitilgan.
Lekin biz 2 yildan beri suv suyu atapleni, o'tgan yil atapleni yorilib. Mammasi ko'p bo'tdi. Ikkinchi marta chaqirdi-da, oxiri televizorni kelar ekan degandek yugurib kelib. Har safar shunaqa televizorni keladi desa, televizorni kelishdan oldin qirchilab top-toza qilib qo'yishadi hamma yoqni, kamchiligini bekitib. Hammasi zo'r ishlagan joydagilar hozir bo'tdi, yashamaydi, hamma o'zini zo'rg'i nonini tunini topyapti-da. Lekin bizga kecha 29 million yozib ketishgan. Hech qanaqa issiq suv biz hozir ishlatayotganmiz. Atapleni o'tgan yili men abagirvatni qo'ydim. Qishda ham normal atapleni olmaymiz. Illo atapleni. Uyimizda sovuq bo'lib turadi. Umuman isimaydi ham, issiq suv ham yaxshi emas. Mani uyimni tengi shuna. Mani podizdan suv toshyapti, podizdan suv toshib turib. Mani uyimni devorini tegib, bir xonali uy zahlab ketgan. Bunda uyga kirsangiz zahidi. Uyim mog'allab ketgan edi. Просто remont qilib hozir ko'rsatinga qilib qo'ydim. Bollarim bilan men mog'alli xillab yotdim. Necha yildan beri shunaqa. Nima qildi? Daraxt bo'lgandan keyin u daraxtdan keyin bu singit turbaga tiygan bo'lsa, shunaqa mani etilgan bo'lsa teng bo'ladi unga. O'tgan yildan beri etilgan ekan. Asvishenyalari sindirib ketgan mana daraxtlarni daraxtdan o'tgan to'klari. Daraxtdan urgan mana opammi, mana shu hozir navarasi o'tib qoldi-da. U to'k daraxt o'shaganda yiqilib tushdim dedi. Keyin kelganda ham rosa xudon zorini qilib qo'ymanglar, daraxtdan o'tyapti, to'kiryapti deganda ham quloq solmasdan bu yoqqa nima qilishdi. Mana endi hozir kecha kelgandan keyin ozgina ulab ketishdi. Boshqa holat degani erta bilan kelib rasmga olib ketyapti. Endi har odamgarchilik bunaqa bo'lmaydi-da. Kimnidir joni qabul ketish kerak emas-ku bunaqada. Bir yildan oshiq gapirdim deydilar. Necha marta gapirdim deydilar. Shamol bo'ldi-yu, ushatib ketdi. Qani. Daraxtga kabelni ildirib ketishdi. Daraxt o'zidan to'kurdi bu. Mani o'zimni to'kurdi daraxtdan. Hali svet tuzatinglar deb hali hokimiyatdan kelgan odamlar svet to'g'risida, kabel to'g'risida gapirganda yig'ishtirib qo'yinglar deb gapirdi. Men aytdim, mana shu daraxtdan to'kuryapti. Yomg'ir, qor yog'ganda, ho'l bo'lganda bunda bilmasdan ushlab qoldim, to'kurdim. Aytdim, bolalar to'kuradi. Mashina to'g'irlab beringlar desam, bultir kelib nima, mana temirga, issiq suvni temiriga trubasiga ildirib ketdi. Daraxt tushib ketishi bor. Bolalarni to'kuradi desam, yo'q, urmaydi deb elektriklar nima trubani ustiga ilib ketdi. Mana kecha bolamni to'kurdi, o'lib qoldi. Alloh sabr bersin. Undan oldin kichkinamni urdi. O'rtanchaq. O'shanda murojaat qildingiz-a? Qilinuvdi. Aytuvdi. Mana shu elektrisetga. Elektrisetga murojaat qilinuvdi. Yugurib chiqib keldim o'sha kuni. Keldim-a, bittasi kelgani yo'q. Bitta xodim kelgani yo'q. Menga kelib katta shaharga yozsa, menga kelib nima deydi? Qani qatdan jalbingiz bor deydi. Buni biz hal qilmaymiz. Biz borib murojaat qilamiz. Ularga masalan nohotki shunaqa-da, mana masalanchi, mana xat yozma ravishda olib borasiz, o'zingizda qoldirasiz, ularda qoldirasiz. Toki biz shunaqa qilamiz. Toki javob kelmaydi. Javob kelmaydi. Hozir bitta yo'l bor bo'ldi. Nimaga unaqa bo'ldi? Tumannikini sudga berish kerak. Sud uje oshib o'tdi, ma'lumki, chunki ularni bolasi. Kecha berdi. Ekspertiza qilamiz. Uje prokuror yetibdi. 380 volt to'g'ri bor. 380 volt. Mamut qotdi. 380 volt ekan. 380 voltga yozdi. 380 volt deb yozdi. Orqasida qizim bo'lgan, yaxshi. Yana bitta bolani olib ketardi-da. U faqatgina oyog'i tapichka bo'lgan-da. Alaq qilib qizimni ham to'kurgan, keyin uje qizim qo'rqib ketdi, nima bo'lsa bo'ldi debdi-da Madinani o'sha. Hozir o'tib qolgan qizimiz ham shundoq tortib olgan, shaqillatib. Yopishib aytadi, "Oyi, qo'linichi, ana qilolmadim, qatdim o'sha. Yo'q, ushamagan qizim" dedim. U yopishib qolgan bola dedim. Uje anaqaga banksiga borgan ekan, qo'liga nima qilgan shiram bor ekan degan. Nima bo'ldi? Hech kim harakat qilishmadi. Necha marta yozildi? Umuman kelishmadi. Dash xabar ham olib ketmadi. Bir palakat chiqib poylab o'tirishadi hokimiyati. Boshqasi ham hammasi bitta palakat chiqib poylab o'tirishadi. Tushyapti. Azob bo'yotgan joy. O'lmagandan keyin hech kim harakat qilmaydi. Kecha qizimizni mana mana shu temirni, mana shu temir, mana bu yerga o'tgan mana bu temirdan mana shu qizimiz ikkita qo'li bilan mana shu temirni ushlab qotib qoldi-da. Mana shu temir ushlab qotib qoldi. Mana mana bir yog'idan bu yana, bir yog'idan buni ushlab qotib qoldi.
Mana, chunki tok mana qarang tepiga shunday tepib turibdi. Temirga tepib qolgan edi. Kecha sal kelib surib to'g'irlab ketishdi. Bo'lgan voqea bo'lgandan keyin. Mana, daraxt orasidan o'tgan. Shuna aytdi mana, osilib yotibdi daraxtlar mana. Hammasi shu shamolda qancha muddat bo'ldi bilmayman. 6 oy bo'ldimi, 7 oy bo'ldimi? Qattiq shamol bo'lganda singani bo'yicha shu turishdi turdi. Kecha mutasaddi xodimlar kelib, butti daraxt olishdi-de. Mana ish soatim tugadi, soat 4 bo'ldi-da. Buttigini shunday tashab ketishdi. Bu uzilib kimning boshiga tushadi, uni xudo biladi. Temirga napriymo uyilib qo'ygan, mana. Napriymo prosta shunda olganda shuni uyilib qo'ydi. U garantiya yo'q bu izolyatsiya ertaga nima bo'ladi, nima qo'yadi. Narginiku mayli sim qilib qo'yibdi. Bu yerda shunda olib ustiga o'sha tochiqmidi? O'sha izolyatsiya qilib qo'ydi. Mana o'sha tochiq. Mana masjidga boylab qo'yish, men bir narsa qilib qo'yishdi. Jiyanim kelgan masjidda. Shunda masjidni ushadi, shun bilan o'ldi. Nasr masjidda 380 volt bilan jiyanim o'ldi. Tim bo'li bu anaqa napriženiyasi katta tim bo'li 380. Nima qilib bo'lmaydi bu? Endi bu yerda buni murojaat qilganda mana hamma daraxt. Mana hamma daraxt. Yomg'ir yog'ganda, qor yog'ganda daraxtga tiysang ko'kiradi. Boshqalar degan. Endi uni ham sababini ko'rsangiz bo'ladi. Mana mana bu yerda daraxtga tiyib sim o'tgan. Narvada ham xuddi shunaqa temirga boylab qo'yilgan, indariga kirgizib yuborilgan. Bu pajarning bezapasizga umuman javob bermaydi. Hozir buni tashlab chiqib qo'yishdi. Bu o'zi azaldan mana bu daraxtmi? Bu daraxtni ham borib murojaat qilganimizda 1.5 million to'laylar, men ketamiz deb. Undan oldin aytdik. Bu daraxt avaniydigan daraxt edi. Avanasa mana bitta issiq suv bunaqalari bor dedik, trubalari. Avanasa bu yoqqa qarab avaniydi. Domga shikast ketadi dedik. Bunaqasi ag'alasa butta anaqa dedik, dom dedik. Bu yer dom ham buziladi dedik. Keyin bunaqasi ag'alasa bu yerda tok mana bunaqa ulangan edi. Mana bunda ulanib, bunaqasi ketgan edi. U yetmagandek mana bunaqa zina bor. Mana bunaqa zina bor, zinaga ulanib yana qaytib ketgan edi o'sha narsa. Zinani ushaganda ham tok uradi. Nechi marta o'zi buni murojaat qildi? Montaj masalasi qanaqasi bo'lmadi bular. Mash simlarni to'pga o'tkazish masalasida kim javob? Yolg'on va'dasi bilan bizani boqib kelishdi. Faqat bitta bola o'lmaguncha hech kim ko'tida ko'targan emas. 7-8 yil, 10 yil, 20 yil har xil sifrlarga yetishdi, deb o'sha vaqtda bo'lgan o'tkazilgan. Bu kabilarni surishtirib, zarur yigitlarimizga bunga zarar bergandan keyin daraxt ag'anadi, daraxt to'kilyapti degandan keyin o'tgan yili 19 yilda bola bu turbaga ilib ketishgan. O'sha bola turbaga ilib ketgani mana elektrik xodimasi to'g'rimi bu? Pajarni bezapasiz noto'g'ri, demak, javobgarlik o'sha tortib ketgan odamlarni o'zida bo'ladi. Shunaqa? Chunki pajarni bezapasizga javob bermagandan keyin bu holat bu mana uje gapiradigan joy emasdi, mana uje bitta 8 yashar qizchani o'limiga sabab bo'ldi mana mashin mas'uliyatsiz tortib ketilgan sin. Mana men jiyanimni qo'yib, qaytarib beraman. Uni sinisini birinchi to'kurdi. Sinisini kim menga hozir o'shani qalqib beradi? Kim mani kelinimni hozir ko'z yoshini artadi? Kechasi buni mana mabud opa so'rab chiqdi. Opa qachon keladi deb? Keldi, hammasi MCSdan keldi, palonchisidan keldi, tugunchisidan keldi. Prosta rasmga olib ketadi, bo'ldi, ketadi. Ishi loydan bitguncha. Hokimiyatdan yoki boshqa joydan keladi desa, odam hammasi bu yoqqa kelib, tozalashga tushib ketadi. O'zini skatada shaltog'ini tozalab ketadi, bu yog'i bilan ishi ham bo'lmaydi. Bu tengizib ishi bitirmasdan ketishdi. Ishga o'ynatishga joy qilib beramiz deyishdi, pulini olishdi, bu yerda bir balo qilishdi. Qilib beramiz deb hech qaysi qimillagani ham yo'q, hech narsa qilgani yo'q bu yerda. Bolalar faqat boradi, har kim eshigining tagida o'ynab keladi, har kim so'kishini eshitib keladi. O'tirib bu yerda. Bizda hech qanaqa foydasi bo'lmadi bular. Hammasi o'zini cho'lchagida qopaytirib o'tirishadi. Uy pastda yana qimillab turadi. Kechasi yer qimillagan. Uy kana ham bosib ketgan.
kan butun o'rin ko'rpasini tashib yuborishdi bular. Hozir biz hamma hamma qarindosh urug' o'rin ko'rpa yig'ib keldi. Shu qizim guvohimiz. Chiroyli qilib chiqaringlar deb. O'rin ko'rpagacha klapalar qilmadi o'rin ko'rpa. Dorini sepib zaharlanishdi bular. Butun podvollarda klapa chiqib ketdi. Qanaqasiga o'sha bu yarog'li emas, butun yog'ochlar chiqib ketgan, ich to'la klapa. Bizaga bizani anaqamiz remont qilib berish yoki bu narsa yoki svetimiz to'g'lab beringlar degan bo'tdi shikoyat bo'yotgani yo'q. Lekin baribir yashab o'tirgan joyini to'g'irlab qo'yadimi? Hech bo'lmasa avariyaning holatlarini tasdiqlab turib, nima uchun chora ko'rishmaydi? Nima uchun chora ko'rishmaydi? Avariyaning holatini tasdiqlaydi-da, nima uchun chora ko'rmaydi? Buzilib tushgandan keyinmi? Mana qiz o'lib ketdi, svetni janozasini ustida to'g'irlashdi. O'lib bo'lganimizdan keyin nogironlik bizaga berib o'tirishadimi? Kimga keragi bor? Yosh bolalarimiz bor uyda. Nima bo'lsa bo'ldi xudo. Bir-birini ko'tarmayman. Men oldingi safar hamma efirda hokim etdilar, tuman hokim etdilar. Ochiq muloqot bo'lganda, syomkalar turibdi, televideniyaga uzatilgan. Tuman hokim etdilarki, investorlar tayyor, 2021 yil oxirlariga kelib uy buziladi. Avariyaning holati juda og'ir holatda dedilar. Ana delalarni ko'tarishsin. Ko'tarishsin televideniya degilar. Qo'yishdi, nima uchun qo'yishdi? Bizani xalqqa sharmanda qilish uchun qo'yyapsizlarmi? Nima uchun syomka qilyapsizlar? Chorasini ko'rmaysizlarmi? Bosib qolgandan keyin ko'rasizlarmi? Yo'q, bola uy o'tpotiga qon infeksiya chiqargandan keyin qo'yasizlarmi? Qachon qo'yasizlar? Shuni kelib bizga aytinglar. Qani, mana holatni ko'rdingiz, bo'lgan holat masalasi bo'yicha. Endi bu holatga yetib kelguncha holat, kecha mana ertalabdan bugun kelib janaza bo'yotgan joyda qilib ketishdi. Men hozir elektrisit bilan ham gaplashdim. Ularni ham o'borib olib keldim, mo'shni qilib. Ertaga kelib, men ularni simni polni demontaj qilib, butun uydagi tarmoq simlarini hammasini to'g'ilab beradigan bo'lishdi. U endi to'g'ilab bergan addemni tema, ularni baribir sudga berish kerak. Ularni baribir sudga berish kerak. Keyin kecha MCS kelgan bo'tga. Kelgan. O'sha MCS kerak bizga. Men Shahantor tuman Olimxo'jayev mahalla fuqarolar yig'in raisi Mansur Xo'jayevman. Bizani mahallamizda shu 2 qavatli uyimiz 15-chi dom. Xullas sinovga tushgan. Sinovga tushgan dom, shuning uchun bu domni ta'mirlash tarafidan qaraganda umuman hozirgi paytda tashab qo'yilgan. Xullas bu uydagilar ham haliga nima desa bo'ladi. Uyimiz buzilishga tushgan deb hech ta'mirlashga ham qo'l urishmaydi. Ta'mirlashga qo'l urish. Endi sinovga tushgandan keyin ular qachon buzilishini bilmaganligi uchun ham ta'mirlash. Yaqinda ham aholi investorlar kelib, bularni hammasini kadastrlarni olib, kserokopiyasini. Buzilishga tayyorlab turishgan edi uje. Mana shu anaqaga. Nima to'sqinlik qildi? Ular Xitoy investori bularga kelish kerak edi. Karantin munosabati bilan Xitoydan ular yetib kelisha olmayapti. Investor anaqalar haliqa bitta qurish qilmoqchi bo'lganlar. Ular yetib kelisha olmayapti. Bu yerdagi investorlar ularga ishonib, ularni nima qilishga hozir hayron bular. Qachon tushdi sinovga bu? Bu 2 yil bo'lgan uni tushgan. 2 yil bo'lgan. 2 yildan beri sinovga tushgan, lekin hali sinov qilinmagan. Yo'q, qilinmagan. Hozir shu kecha kunduzda harakat bo'lib turibdi, lekin ularni kim topgan? Hokimiyat tarafidanmi? Hokimiyat tarafidan. Hokimiyatga so'rovnoma kiritmadinglarmi, boshqa investor berdi? Yo'q, biz unga yana qila olmadik. Aralashmadik. Aralashmadik. Yo'q. Endi mana kecha bo'lgan holat, mana qizchaning o'limi masalasida, keyin shu bilan o'limi masalasida aytganimizda-chi, mana boy bitta opa aytdilarki, bir hafta oldin mana ham dedi, azgina to'kirib olgan edi shu yerda dedilar. A shu opa aytsa bo'lardi-ki, voy, mashina bir oldini olib, bir harakatini qilishgan elektrisitga. Qilishgan murojaat. Elektrisitga qilishgan murojaat. Kechagi holatdan keyin kelib, ertalab o'z ko'rgan bo'lsangiz kerak. Maqsad bo'lgani bu yerda mana jek degan narsa bor. Bor. Jekda elektrik yo'q edi. Jekda elektrik. Jek bilan sizlarni aloqangiz yo'q, to'g'rimi? Yo'q, aloqangiz bor. Yo'q, biz mahallaga qaraydi faqat jek. Sizlar mahallaga qaraydi. Qaraydi. Lekin ularni bevosita qilayotgan ishiga sizlar aralashmaysizlar. Yo'q. Yo'q, aralashmaymiz. Endi mana bittagi o'sha oilalarning ahvoli, undan tashqari вообще
kommunal tizim, suv masalasi, elektr masalasida, issiq suv masalasi bormi, boshqa, manba bularning hammasida hozir xonmon bilan toileti bitdi bilasiz. Bitdi. O'sha masalalarga murojaatlar bo'lganmi? Bo'lgan, lekinchi yana shuni to'g'risini aytib qo'yish kerakki, bu mashu domdagi xalqi o'zi hamchi azgina dangasaroq desa bo'ladi. Negaki, masalan shu masalan xonmonini, tualetini shularni o'zini kuchi bilan xatiyabi shuni ana qilsa bo'lardi-ku. Shuncha paytdan beri. Endi menimcha bu yerda hammasi ham boy oilalar emas-u. To'g'ri, bu gapingiz boy oila emas. Lekin endi harakat bo'lsa baribir bo'lardi-da shu narsa. Kvadrat joyda butun boshli oilasi bilan yashayotgan odamlar menimcha orttirish qiyin, uni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. To'g'ri. Ortish imkoniyati bo'lsa boshqa joydan o'tib o'tgan yer olib uy qilishini harakatini qiladi. Albatta. Demoqchi bo'lganim, bu yerdagi aholini mana men bu o'sha investor masalasini boshqa endi baribir sizlar mahalla raisisiz. Siz mahalla raisi bo'lganingizdan tabiiy bularni murojaat birinchi sizga boradi. Boradi. Birinchi murojaat borgandan keyin siz u narsalarni tahlil qilib, kerakli joyga yetkazib berishingiz kerak, to'g'rimi? TSJ'ga ketamiz, TSJ o'zining harakatini qilishadi. Vot, o'sha narsani aytaman. Endi mana bu investor masalasini nima deysiz? U almashtirish kerak menimcha. Çünkü 2 yıldan beri hiç narsa qilolmayotgan bo'lsa, darish qilolmaydi. Odamlar bu yerda qiyin. Yo'q, Shuhrat. Bular hozir bo'lib ketgan bo'lardi. Agarda-chi mana shu aniqamiz pandemiya bo'lmaganda. A, undan oldingi 1.5 yil. Undan boshqasi edi menimcha. Nolni boshqasi. Boshqasi edi. Xitoylar keyin kelishdi. Bular tez-tez o'sha harakatni boshlab turdiki, mamlakat ahvol bo'lib qoldi-da. Shunaqa ahvol bo'lib qoldi. Bu holat mana bu o'zingiz mana bu to'klanib, mana shu holat bo'lib yotganini o'zingiz ko'rganmisiz? Bunday har doim kelib ana qilinardi. Biz bo'lsa kelib qilib ketardi elektriklari boshqasi. Yo'q, elektriklar qilib ketishi boshqa. Bu yerda men hozir elektrisetdagi o'sha xodimga bo'yniga qo'yib berdim-da. Shu bu yerdagi demanda, ya'ni mana mana bu simlarni tortilgani pajara bezapasnostga javob bermaydi. Nimaga desangiz 380 volt kuchlikdagi simni olib prosta tak temirga bundan ilib ketishgan bo'ldi. U yana oradan temirlarga aylantirib ichkariga olib kirganlari bor, boshqasi bor. Endi bu narsani misol ular uyoqqa yetkazolmagandan keyin siz holbuki mahalla raisi bo'lganingizdan keyin bu narsani siz ham ko'rib yetishingiz kerak edi. O'sha kerak bo'lsa elektrisetdagilarni chaqirib, mana mana bu yerda ahvol mamlaqa bo'yapti deb siz ham bu narsani yechishingiz kerak edi o'zi. To'g'ri. O'sha narsaga endi men elektrisetdagilarga yetsam ular qilib beramiz. Bo'ldi, hammasini to'g'ilab beramiz, yer tagidan o'tkazamiz. Tepadagi simlarni hammasini to'g'ilab qilib beramiz. Endi shu narsa shunaqa hozir shunaqa mana narsa bo'lib qolyaptiki, uje kimdir o'lgandan keyin harakat boshlanadigan bo'ldi. Endi o'zimiz mas'uliyat mas'uliyati o'lganlar, biroq o'lgandan keyin harakatni boshlayapti. To'g'ri. Endi nima deysiz, bu aholini, bu yerdagi odamlarni baribir hamnaqa narsa aka, siz shu kichkina mahallani kattasiz, ya'ni boshsiz. Mahalla prezidenti deydi. Mahalla prezidenti. Baribir shu yerdagi bo'layotgan voqealarga ozmi ko'pmi siz taalluqli insonsiz-da. Sizni ham zimmangizda bu narsa. Endi mana bu odamlarni mana bu yerdagi murojaatlari, mana bu yo'llar masalasi, mana bu ahvol bo'layapti. Nariyo tarafdagi qo'ni-qo'shnilar mana gapirayotibdi. Davlalar chiqyapti, mahallaga chiqamiz, o'tga chiqamiz, hokimiyatga chiqamiz. Yo'q, birinchi o'zi mahallaga chiqish kerak. Mahalla bu narsani tashkiliy ishlarini qilib berish kerak. Mahalla o'sha hokimiyatga borib so'rovnoma kiritish kerak. Bizda holat mahallamizda mana bunaqa bo'yapti. Aholi noroziligi mana mamundan bo'yapti. Mana bu narsani to'g'ilab berishlik yo boshqa berishlik yordam so'raymiz. Yoki qilib beringlar degan mazmunda ish qilish kerak-ku. To'g'ri. Endi shuhrat qaraginki, mana mana shu uylar 60-yinchi yillarda qurilgan bo'lsa, 60-yinchi yilda qurilgan. 60 yildan beri shu ko'chalarga biror marta asfalt kirmagan. Ha, o'sha. Bunga nima qilasiz? Bunga nima qilasiz? Men hozir mana 1 yil bo'lgan bo'lsa, rais bo'lganimga shu yerda. Men umuman o'zi bu sistemada xullas men unaqa odam emasman-da. Bu sistemani odam emasman men. Men nima desa bo'ladi. Yaxshigina hali pensiyaga chiqib, yaxshigina dam olib yurgan odam edim. Birdaniga mahalla oldingi raisimiz azgina yura olmasa bo'lmay qoldi-da. Keyin hali mahallamizdagi ura qilishib meni shunday qilib hali o'tkazib qo'yishdi-da anaqaga. Raislik. Ishonch bildirishgan. Endi harakat qilmayman, lekin bitta o'zim kuchim yetmayapti. Nima to'sqinlik qilyapti sizga? Nima to'sqinlik qilyapti? Mana murojaat qayerga, qaysi mazmunda murojaat jo'natasiz, o'sha narsa bo'lmayapti. Shu narsalar to'g'risida ham ayting, nimaga?
Misol hamma narsa baba birinchi kelin mahalla raisiga taqalib qoladi-ku. Hamma yog'ochsiz boshingizni sinish kerak. Lekin siz kimlarga so'roq kirgizasiz, kimlardan nima so'rayapsiz, u narsani biz bilmaymiz-ku. O'sha mazmunda misol siz o'tib-o'tga murojaat qildingizmi nimadir masalasi bo'yicha yoki qaysidir ish hal qilish uchun? Shu asbablar to'g'risida murojaat qilganman. Qilgansiz. Qilganman. Kimga? Hokimiyatga. Hokimiyatga. Shayxontohur tuman hokimiyatiga murojaat qilganmiz. Qilganmiz. Nima javob keldi? Yo'q, endi qilishmadi hali. Qilishmadi. Demak, hokimiyatda o'zida ham, Shayxontohur tuman hokimiyatida ham hech qanaqa mas'uliyat yo'q. Chunki bu shahar, Toshkentning qoq markazi. Qoq markazi. Mana chap tarafimizda Shayxontohur tuman ichki ishlar o'sha RUDES turibdi. Yo, mana ahvol. Asfalt kirmagan, infrastruktura o'lib yotibdi. Simli osilib yotibdi. Uylar rasvos chiqib yotibdi. A bu yerda mana mamnaqa kichkina bolalar rasa ko'p. Bittasi qoqilgan, o'tga yiqilgan, bittasini to'kurgan, bittasini boshqa qilgan. A bu narsaga hokimiyat shu tumanni kattalari bo'lib turib, antda issiq kreslada ko'tini isitib o'tirganda, mana bu yerda 8 yashar bolalar, qizchalar o'lib qolayotganini ko'rib turib, bilib turib, o'tirishinglar qay darajada to'g'ri? Bunda o'ylab ko'ringlar, vijdoningizlar bormi? Vijdon bormi? Nima qilib hokim bo'lib o'tiribsiz, muhtaram Shayxontohur tumanining hokimi? Nima qilib? Infrastruktura ham ahvol bo'lsa, uylar ham ahvol bo'lsa, odamlarni jalbi tiqilib yotgan bo'lsa. Sizdagi hokimlar bo'lgandan bo'lmagan yaxshi. Chunki siz o'zingizning hududingizdagi xalqqa bir mas'uliyat bilan yondashib bir ishini hal qila olmasangiz. Va asl sizlarning ahvolingiz bu. Har bir narsa birinchi mahalla raisidan boshlansa, oxiri to'chki sizlarga boradi. Shuncha odamlar murojaat qildi, shuncha ahvol raso bo'lyapti. Nechta bola, nechta qizlar, nechta bolachalar o'lish kerak bu infrastrukturani to'g'irlash uchun. Mana simlarni hammasini joy-joyiga yotqizish uchun. Yoki sola-so qilib o'tiraveradi, unga bor, otinga bor, xonanga bor qilib yurishadi. Alloh insof bersin sizlarga.